Zulfiya, men ham o'ynab yurganim yo'q, halol mehnatdaman, tirikchilikda. Sentyabrga bolalarga maktab forma qilish kerak. Bolalarga kiyim. Ya, ana, ish ham boshlandi, bitta moshina kelyapti. Duo qilib o'tirgin, a. O'mni barakasini bersin. Qani? Voy dod, meni urib ketishdi, nonko'rlar. Yaxshimi, sota, nima qilib yotibsiz? Basharangga qo'tirjama, shu hozir urib ketding-ku. A, o'zi sakrab yotib oldingiz-u. Bo'pti-da, yozaman ekanda, tushunmaydi bu odam ekan. Yuring, больница ga boraman. Больница ga bormayman, больница ga olib borasan, 102 qiladi, tilxat pilxat o'zingga arini uyasi. A, nima qildingiz siz unda? Hamma narsani ham yaxshilik yo'l bilan hal qilsa bo'ladi-yu. Voy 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 voy. Aka, mana shu go'shtingizdan 5 kilo berib yuboring. 5 kilo? Nima qilasiz 5 kiloni? Uka, mashina bilan urganingni maytimni o'pirib yubording. Mana shu yerga qo'yib otaman, go'sht go'sht bitiradi. 5 kilo bering, aka. Bering aka, ko'tarib olasan. Aka, bu kalbasangiz halolmi? Biz halol yo'l bilan pul topamiz-da. Kalbasa nima qilasiz? Qovurg'amni sindirding, jon aka. Bitta qovurg'aga bitta kalbasa. Uy, ichida bo'lmaydigan darajada uryapti-yu. Opa, zarli pomadangizdan bo'lsa ayolimga ikkita berib yuboring. E, endi oshirib yubordingiz. Buni nima qilasiz? Bo'lmasa yozaman ekanda, jon uka. Bo'ldi, bering, ikkita bering shundan. Voy, bulturgi jonim ey. Ris, ris. Ha, shundan olib berasan. Nima qilasiz buni? Olib berasan dedim, olib berasan, olib berasan. Bo'ldi, olib beraman, turing. Ko'zlarimda uyqu yo'q. Necha pul edi? Ana bugungi plan ham to'ldi, a? Jon aka, aytgan hamma narsangizni olib berdim. Tavba qildingmi? Tavba qildim, o'lagan. Narsalarni menga qo'ydi. Sur shopir, qaytib yo'limdan chiqma, bor. Ye. Alo. Ha, Zulfiya? Dugonalarimiz bilan gapimiz bor. 200 dollar ishlab keng. Shuni birato'la ertaroq aytmaysanmi, Zulfiya? Ye, to'xtab tur. Qiz tanimayman dedi. Nimaga layk bosasiz u? Layk bosgan yo'q dedi, olsang sovaraman. Latta. Ayol kishiga ham qo'l ko'taradimi? Chumo. Ye'onayni. Onangni dedimi? Zulfi bo'ldi, hal qildim. Jirni kilin chiqdi. Onangni deganing uchun ham javob berasan.